dünyaya gelgen men dostlar sevmak için sevilmak için Kılıçbek madalya için Bugün Nilüfer Xon konsert dasturi kutilmagan kutilmagan hodisalarga boy bo'lyapti. Oqqan daryo oqqan bo'lsam dadamdan qip duolari Sizga kelgusidagi orzularingizni bilishni istardim. Kim bo'lmoqchisiz? Endi men shu dadamni torlarni qo'lga olib, dadamning o'rnilarini bosmoqchiman. Shu dadamni izlaridan yurmoqchiman. Hofiz bo'lmoqchiman. Azizlar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, salomatmisizlar? Mana xudo xolosi bugun 21 may 2023 yil. Allohga behisob shukr, necha yildan beri mana shu kunda mana shunaqangi bir muxlislar bilan, ko'pchilik bilan Ya'ni shu konsert qilib nishonlashlik shu kunda o'tkazishlik nasib qilyapti. Allohga behisob shukr. Xudo xolasa mana konsert oldida turibmiz. Xudo xolasa tayyorgarlik mana bu yerda raqqosalarimiz, singillarimiz umuman olganda bugun hamma mani jamoam, do'stiyorlarim hammasi shetda. Men o'ylayman, xudo xolasa qilayotgan mehnatlarimiz hammasi besamar ketmaydi. Alloh yuzimiz yoriq qilsin. Juda ham chiroyli bir qo'shiqlar tayyorlaganmiz imkon qadar. Xudo xolasa konsertni ko'rib o'zlaringiz baho berasizlar. Xudo xolasa biz tayyormiz. Kelganman do'stlar sevmoq uchun sevilmoq uchun Men dunyoga kelganman do'stlar sevmoq uchun sevilmoq uchun Qalbimda bir alanga porlar sevmoq uchun sevilmoq uchun Qalbimda bir alanga porlar Sevmoq uchun, sevilmoq uchun, sevmoq uchun, sevmoq uchun, sevmoq uchun, sevilmoq uchun. Yollari
qadam sevmoq uchun sevilmoq uchun shu sabab kim bergayman sadam sevmoq uchun sevilmoq uchun sevmoq uchun sevmoq uchun sevmoq uchun sevilmoq uchun Assalomu alaykum. Yana bir bor assalomu alaykum, muhtarama onajonlar, otalar, aka-uka, opa-singillar. Barchalaringiz xush kelibsizlar. Sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. O'ziga behisob shukr. Sahnaga chiqqanimda unchalik hali mas'uliyat his qilmayotgandimmi bilmadim, unchalik hayajonlanmayotgandim. Mana shu oxirgi ashula tugagandan keyingi bo'lgan qarsidan keyin bilmayman, xatlarda uchib yuribman. Xursandchiligimni cheki yo'q. Mana nechidir yilki o'zi avvallari ham dadam hayotli paytlarda ham 21 may desa mana endi o'sha bolalarcha xayolimda uyimizda to'y bo'lyaptimi yoki konsert bo'lyaptimi. Xullas unga ham o'xshardi, bunga ham o'xshardi. Mana shunaqangi juda ham ko'pchilik bilan nishonlanardi. Dadam o'zlari mana shunaqangi bir ko'pchilik bilan bayramona qilib nishonlashni yaxshi ko'rardilar. Shukurki mana necha yillardan beri mana shu sahnada turib shu kunni sizlar bilan birgalashib nishonlab turganimdan juda ham baxtiyorman. Hammalaringizni borlaringizga shukur, ming rahmat sizlarga. Baribir vaqt ajratib, fursat ajratib, e'tibor qilib, hurmat qilib tashrif buyuribsizlar, qadamlaringizga rozi bo'lasizlar. Ozmi ko'pmi xalqni ichida yurib shu xalqimizni duosini olishga harakat qilib
qay darajada xizmat qila olyapman yoki kamchiliklar bor albatta, unisini bilmadim-u. Kundan kunga men o'sha xalq orasida eshitayotgan dadam haqidagi fikrlarni eshitib yanada shu insonga, ya'ni dadamga o'xshashdi. Ko'payib ketyapti shunaqa orzu havasim. Qani endi Alloh nasib qilsin. Mani gapiradigan gaplarim juda ham ko'p edi. Aynan mana shu konsertda chiqib, shu muxlislarni qarshisida turib o'sha faxrlanib deydimi? Qaysidir ma'noda maqtanib deydimi? Dadam haqida gapiradigan gaplarim juda ham ko'p. Lekin kechiringlar, qiynalyapman. Inson dunyoga kelar ekan umr yo'llarining sinovli mavjlarida tog'lanadi. Bir kun qazosi yetib, asl haqiqat sari ruhi ko'klarga uchganida samolardan turib yulduz misol yuraklarga umid baxshidi. Sevib qoldim bir go'zalni, kimligini aytmayman. Shubha qilsa ham yigitlar, kimligini aytmayman. Oxinjonning Qo'shchivirdagi bosib o'tgan yo'li atrofdan silliq va ravon ko'rinsa-da oson kechmagan. Hech kimni xafa qilmaslik uning hayotiy taomili edi. Muomalada juda ehtiyotkor, har qanday odamga birdek muomalada bo'lardi. Havas qilib aytilgan to'ylarga vaqti bo'lsa bo'ldi, albatta borardi. O'zini ehtiyot qilishni bilmas edi. Tungi uyqulari kam bo'lib, asosan uzoqdagi safarlarga chiqqanida yo'lda mashinada dam oladi. U odamjon yigit bo'lib, o'z yaqinlaridan, boshqalardan ham o'z yordamini ayamasa. Unda kamdan kam qo'shchilarda bo'ladigan xushmuomalalik va xush ovozlik ohangi borligi mujassam edi. Qirishbek, sizni kelgusidagi orzularingizni bilishni istardim. Kim bo'lmoqchisiz? Endi men shu dadamni torlarni qo'lga olib, dadam o'rinlarini bosmoqchiman. Shu dadamni izlardan yo'qmoqchiman. Hofiz bo'lmoq. Manzil topmoq eng birinchi qadamdandir. Odam bo'lmoq bir jon kuyar odamdandir. Manzil topmoq eng birinchi qadamdandir. Odam bo'lmoq bir jon kuyar odamdandir. Shukr Alloh bermish shundek bale nemat. Qancha muxlis topgan bo'lsam dadamdandir. Hayotimga chiroq bo'lgan odamdandir. Mudam shodman sozlarimga gullar iling. Qismatdaman to'ylar bo'lsin o'ynab kuling. Meni emas siz dadamni duo qiling. Qo'shiqlarim yoqqan bo'lsin dadamdandir. Duolari panoh bo'lgan odamdandir.
dadamdandi duolari panoh bo'lgan odamdandi یاد ترلر دعا بلن ات برنن تای بسر دیر ندا بلن مخلص لر یاد ترلر دعا بلن ات برنن تای بسر دیر ندا بلن روح لرن شادت مقه نوا بلن یارگن بخسم دادم دندر گلرم که بیاق بلگن آدم دندر آقان دریا آقان بخسم دادم دندر دوالر پناق بلگن آدم دندر بو دنیا دیم یاشن چاقماقلرنی تغدی بو کیچه بهار بلوتلرنی یغدی بو کیچه یاشن چاقماقلرنی تغدی بو کیچه دلگنه شیرنه کویسیغدی بو کیچه این شیرین سوزینی ساغینیب کلدیم من سینی اوزینی ساغینیب کلدیم این شیرین سوزینی ساغینیب کلدیم من سینی اوزینی ساغینیب کلدیم سوزینه ساغنه کلدم من سینه اوزینه ساغنه کلدم اینشرن سوزینه ساغنه کلدم من سینه اوزینه ساغنه کلدم
eng shirin so'zingni sog'inib keldim men seni o'zingni sog'inib keldim eng shirin so'zingni sog'inib keldim men seni o'zingni sog'inib keldim
kutchaydi lablarim shahnoza xon kitlar qadrim bilib qo'ysin deb yana qattiq suysin deb 5-6 kun kutsin deb shahnoza xon kitlar sabrim sinab qolmadi gapga quloq solmadi arazlashib qolmadi shahnoza xon kitlar kechay dedim jonimdan yolg'iz qolgan onimdan shundoqqina yonimdan shahnoza xon kitlar Kettiler o kettiler, niyetige yırttiler Aras kılıp, nas kılıp, Şahnaz'a kan kettiler Kettiler o kettiler, niyetige yırttiler Aras kılıp, nas kılıp, Şahnaz'a kan kettiler Oyamdan ham rashki bor, rashki niyam yashdi bor, qaytmaydigan shashdi bor, Shahnoza xon kirdilar, tinglamasdan oximni, qulatib dil tog'imni, qulatib bog'imni, Shahnoza xon kirdilar, hay hay dedim qizidan, qaytmadilar so'zidan, yosh yumalab ko'zidan, Shahnoza xon kirdilar, hay hay dedim o'zidan, qaytmadilar so'zidan Yosh yumalab ko'zidan Shahnoza xon kettilar Kettilar oq kettilar Niyatiga yetdilar Jahlingizdan tushsangiz qaytaman deb aytdilar Kettilar oq kettilar Niyatiga yetdilar Jahlingizdan tushsangiz qaytaman deb kettilar
keta birar boshqa birovga tegib keta birar boshqa birovga Sağ olaylar. Bu xat menga. Xo'p. Umringiz uzoq bo'lsin, sağ bo'ling. Sağ bo'ling, sağ bo'ling. Xo'p bo'lar. O'shatga yetsam o'zi katta baxtim. O'shatga yetsam. Mana shu gul mana ayam o'tiribdi. Ayamga bering, iltimos. Mana o'tiribdi. Barcha onalarimiz sog'-salomat bo'linglar, hamisha boringlarga shukr. Sen kuzde ne dillerne kestim darbada Ruzgar bola çaka gamın ye Kalalmayman onamdan haber Ruzgar bola çaka gamın ye Kalalmayman onamdan haber Duasıdan Aşkı konmaz gert Didardan Ergey mi der Kimlerini dur Lek yoklamağım şer Alalmayman onamdan haber Kimlerini dur Yoklamağım şer Alalmayman onamdan haber Alalmayman onamdan Bar Hatır cemmez il hakdur haman kurmak ister Canımda aman Hande alıp Bir çift ısıtmam Alalmayman onamdan haber Kullarımda Tutup ısıtmam Alalmayman onamdan haber Tağrı kule Gülü lalemem Gaha kayna Olaman birovlarni ko'nglim olaman ololmayman onamdan xabar ololmayman onamdan xabar onamdan xabar birisin qosh birisin ko'zde ne dillarni kestim darbada
xolaymizmi xolamaymizmi shunaqa bo'lib qolar ekanda baribir. Chunki o'sha taqdirni taqozosi bilan baribir har doim ham farzandlar ota-onasini oldida bo'lavermas ekanda. Ba'zida ish tufaylik boshqa viloyatda yoki poytaxtda yoki shunaqa bo'lishi kerak. Undan keyin ukalari bor, eshikni bo'shatish kerak. Endi bu ham baribir o'zimni qaysidir ma'noda o'zimni o'sha qila olmayotgan ishlarimdan, ko'nimdan o'tib turgan narsalardan yozilgan she'r shoir Mirzo Karim so'zi bilan. Chunki har kuni ham baribir o'ylash mumkin, endi bitta uyda yashaydi-ku, har kuni ko'radi, gaplashadi. Yo'q, shunaqa paytlar bo'ladi. Hatto gaplasha olmaymiz. Mana bugun ham misol uchun ertalabdan beri ayam bilan bir gaplashganimiz ham yo'q. O'sha uchun yaxshimisiz deb so'rab qo'ydim-da boya. Yoki safarda bo'lamiz boshqa. Endi bu faqat menda emas, menimcha o'ylayman, hammada ham bor. Ya'ni meni ko'p tanishlarim ham shu o'zlari Toshkentda yoki boshqa joyda, onam qishloq dalada, bormaganimga 1 hafta bo'ldi, 10 kun bo'ldi deb qo'yadi. Yaxshi ham telefon bor. Telefon qilib hech bo'lmasam gaplashib turiladi. Lekin telefon bilan mab ko'ngil to'lmaydi-da, borib ko'rib, didorlashib, suhbatlashib, birga ovqatlanib. Ey bor boringlar ey onajonlar, sizlar sog' bo'linglar. Sizlar hech qachon kasal bo'lmanglar. Umringlar uzoq bo'lsin. Sizlar mazza qilinglar. Sizlarga hamma dunyoni barcha shodliklari yu, baxti yu, o'yin kulgilari yu, umuman olganda hamma yaxshiliklar sizlarga yarashadi. Kasal bo'lmanglar, sog' bo'linglar.
misaling misalin taza qor kabi ko'zlaring kokiling ajdaho kabi misaling misalin taza qor kabi ko'zlaring kokiling ajdaho kabi rangi oq u o'zi kichik nor kabi rangi oq u o'zi kichik nor kabi yashirganing qandoq narsa duri qiz yashirganing qandoq narsa duri qiz lablari Shakardur so'zing, quyoshdur jamoling, qamardur ko'zing, shirindur lablaring, shakardur so'zing, beomon uchgandur jodugar ko'zing, beomon uchgandur jodugar ko'zing, jallod kabi hamzang xastadur ey qiz, jallod kabi hamzang xastadur ey qiz, lablaring, oh lablaring buncha yo'q, tishlaring inju lablaring buncha yut tishlaring inju dahaning misoli lola duray qiz voy ey xumor ko'zlaringni ko'rgandan buyon xumor ko'zlaringni ko'rgandan buyon dardga tushib bu jonim xasta duray qiz dardga tushib bu jonim xasta duray qiz lablaring voy
zo'r olqishlar bilan Nodirbek Xolboyev. Assalomu alaykum. Shukrlar. Barchaga yaxshi kayfiyat. Shunday kayfiyatda davom etamiz. O'shalarimiz sizlar uchun, onalarimiz uchun. Bemor cho'g'larida bo'laydi men ham yonidan ketmasam. Bir lahza birdan buguncha yaxshiman tuzalib qoldim diya meni aldar mushtipar onam sizga bir umrga bo'lay parvona g'amdan yiroq bo'ling darddan begona ne xizmat buyuring roziman faqat hammasi yaxshi de aldamang ona soppa sog'man betashvish beg'am ishingdan qolmagin og'rinma bolam qolasin ayagan xokisorginam yolg'onchi onaman aldoqchi onam deysiz soppa sog'man betashvish beg'am ishingdan qolmagin og'rinma bolam qolasin ayagan xokisorginam yolg'onchi onama aldoqchi onama Nega yengiz keldi ketay muhayyo aytan siqlimatni ko'rayin ravo siz axir men uchun aziz dunyoda hammadan yaxshisiz hammadan Farzandlarim suyub, asragan onam Yoq suyub, yoq kuyub, balqagan onam Men kabi olifda, nodon o'g'lini Eng yaxshi o'g'lim deb aldagan onam Deysiz soppa sog'man, betashvish beg'am Ishingdan qolmagin, og'rinma bolam Qolasin ayagan xokisorginam yolg'onchi onaman aldoqchi onam deysiz soppa sog'man betashvish beg'am ishingdan qolmagin og'rinma bolam qolasin ayagan xokisorginam yolg'onchi onaman aldoqchi onam Onam, aldoqchi onam.
rahmat. Sağ olun. Vaqtimizga duo qo'ylarimiz bor bo'lsin. O'shalarimiz davom etamiz. Singari unday emasdim ilkari mana shu kuyga solgan o'sha qiz Samarqandli bir go'zal pari mana shu kuyga solgan o'sha qiz Samarqandli bir go'zal pari osmonda ko'k kabutar sog'inchni boshlab o'tar Man o qizga xat yozsam balki u tashlab o'tar Osmonda ko'k kabutar sog'inchni boshlab o'tar Man o qizga xat yozsam balki u tashlab o'tar Xolim Majnun singari Qar so'ylar albatta Nodirbek aka siz uchun bo'ladi. 1 daqiqa. 1 daqiqa Nodirbek aka. 1 daqiqa. Qadrli muxlislar, siz kutgan qo'shiqlarni aytdilarmi Nodirbek? Men ham kutgan qo'shig'im bo'lmadi-da. Nilufarxon, nafaqat siz, balkim tomoshabinlar kutgan, intiqlik bilan kutgan qo'shiq ijro etilmadi Nodirbek aka tomonidan. To'g'rimi muxlislar? Qaysi qo'shiq ko'proq? Qaysi qo'shiq? Nodirbek aka. Eshitdingizmi nomini? Muxlislar talabiga binoan. Ikkita shularga ruxsat berishgan xolos, lekin men. Nima qilamiz? Ikkita qo'shiqqa ruxsat bo'lgan ekan xolos. Muxlislar, sizlar aytinglar. Qarsi ko'p bo'lsa, ijro etadilar. Xo'p, Nodirbek aka, marhamat. Va bo'lmasa, muxlislar, talablaringiz bilan siz sevgan qo'shiqni Nodirbek Xolboyev ijro etadilar. Telefoni borlar kelinglar, ularga hamroh bo'lamiz. Qo'llab-quvvatlab turamiz. Fonariklarimizni hammamiz yoqib, birgalikda ijro etamiz. Dadajonlarni, onajonlarni yaxshi ko'rganlar, ajoyib bir atmosfera yaratamiz. Sizlarning talablaringizga binoan Nodirbek Xolboyevdan so'ralgan qo'shiq albatta ijro etiladi. Birga kuylash mumkin azizlar. Ringizdan yashnab yuraman Mavur qadam tashlab yuraman Dunyoda eng tabarruk inson Dada sizni yaxshi ko'raman Alamlarim ko'zlarim yopay Yoningizga yuguray chopay Keling
bor bag'rimga bosay. Dada sizni yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor. Aytganingiz qilmaganim bor. Kechirimlar so'rayman takror. Dada sizni yaxshi ko'raman. Oralgan dunyo tashvishlardan yaralgan dunyo ayta olmadim shu so'z nigoha dada sizni yaxshi ko'raman har kim sizni o'ylasam ham kim mehringizga to'ymasam ham kim kimda quchib qo'ymasam ham kim dada sizni yaxshi ko'raman Sözleriniz tıllalar getin Dada sizni yaxşı köremez Can dadama mihriban dadam Sözlerde sihri var dadam Kentler yine hak sar adam Dada sizni yaxşı köremez Zoriqtirmay o'stirgan bizni Ota bo'lib angladim sizni Dada sizni yaxshi ko'raman Dardim yegan har o'g'il qizni Zoriqtirmay o'stirgan bizni Ota bo'lib angladim sizni Dada sizni yaxshi ko'raman Nodirbek Balboyev jurnalistlar. Tashakkur deymiz. Rahmat. Shorinda. Rahmat. Nilufarxon fursatdan unumli foydalanib konsertimizni tashkillagan rejissyorimizdan ham uzr so'ramoqchimiz. Biroz muxlislarning talabiga binoan ssenariydan chekinib chiqishga majbur bo'ldik. Uzr buning uchun. Xo'sh, tomoshabinlar, kayfiyatlar yaxshimi? Kayfiyatlar yaxshimi? Kuldros, qarsilar bilan isbotlab beringlar. Imkoni bo'lsa, zalni chirog'ini yoqib berishingizni so'rab qo'ygan bo'lardim. Hurmatli saroy xodimlaridan tashakkur. Ana endi Nilufarxon, keling, xalqqa yaqinroq bo'lishlik uchun yonlarga tushaylik, maylimi? Mayli. Yuring. Qani qarsilar bizda qarsi bo'lsin. Bekorga sizlarni oldinglarga chiqmayapmiz. Sizlar uchun hozir kutilmagan sovg'alar bor. Tomoshabinlarimiz uchun kutilmagan Surpriz sovg'a bor azizlar. Juda ham yaxshi. Men ham qiziqdim qanaqa sovg'a ekan. Sovg'a oddiy emas.
Hali aytadi-ku, ana syurprizu, mana syurpriz. Tayyormizlar, lekin Muhriddinjon, syurprizimiz bitta yagona. Muxlislar ko'pchilik, shuning uchun kelishilgan holatda bu sovg'a Qilichbek Madaliyev nomidan Ashraddiy muxlis uchun inom etiladi. Demak, omadli muxlis desak ham mubolag'a bo'lmasa kerak. Albatta, omadli muxlisimiz uchun taqdim etiladi. Xo'sh, Nilufarxon, endi bu sovg'ani egasini qanday qilib aniqlaymiz? 1000 tadan ziyod tomoshabin bugungi konsertga jam bo'lgan. Qanday aniqlaymiz 1000 tan ichidan? Aziz muxlislar, diqqat, diqqat. Kursingizning, o'rindig'ingizning tagida kimda-kim konvert topib olsa, ana shu omadli muxlisimiz bugun Qilichbek Madaliyev nomidan maxsus sovg'aga ega bo'ladi. Demak, kursini ostiga qaraymiz. Maxsus konvert kursi ortiga yashirilgan, kursini pastiga topgan inson iltimos qo'lini ko'tarib, qo'lini ko'taradi konvertni. O'rnidan turib, ko'rsatishni so'raymiz. Xo'sh, xo'sh. Kursini tagida, tagida, tagida. Yaxshilab qaringlar, yaxshilab qaringlar. Qani, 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 qani. Qani. Qarsaklar. Men yuzlanmoqchiman shu bolaga. Joyingizda qoling. Men o'zim boraman. Omadli muxlisimizni oldiga o'zim boraman. Qasib bo'lsin, qasib bo'lsin. Va! Va, sovg'asi nima ekan, Qurbinchan? Assalomu alaykum. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. O'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum, hurmatli aziz, shuqat konsertga kelgan aziz mehmonlar. Men Bog'dod rayonidan keldim, shu oxonagamni Ashraddiy muxlisiman. Shu Qilichbek, Nodirbeklarni, shu opamlarni xonadoniga juda meni mehrim bo'lacha oilam bilan mana kelganman. Ilohim shu ko'mlarni omadini bersin, hamisha sog'-salomat bo'lsin. Juda ham yaxshi. Unday bo'lsa, mana omadli muxlis sifatida o'zingiz ochishingiz mumkin. Xo'sh, buni ichida qanday sovg'a bor? Televizor. Mana operatorlarimizga ko'rsatishimiz mumkin. Tabriklaymiz. Eng ashaddiy muxlislardan biri bugun Qilichbek Madaliyev nomidan ulkan hajmli televizorni tortiq etyaptilar. Qilichbek Madaliyev, tabriklaymiz yana bir bora sizni. Iltimoslari bor ekan. Bir daqiqa. Xo'sh, eshitamiz. Eshitamiz. Diqqat. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Men hozir shu konsertga kelib turib, shuni ko'chada bu farzandlarim bilan, ayolim bilan, nevaralarim bilan bitta o'tirsam, bitta ukaxonim mana shu yerda o'tiribdi, haldan beri qarab o'tiribman. Mana shu ukamga sovg'a qilib beraman shuni. Afarin, tasanno. Sababi shu oxonagamni qo'shiqlarini shu men telefonda eshitib, shunaqa bir hali nima qilib o'tiribdi. Men shu ukamga shuni beraman. Chin ko'ngildan. Sovg'a sizniki, aka, siz yutib oldingiz. Kimga berishingiz, nima qilishingiz, bu sizning ixtiyoringiz. Umri uzoq bo'lsin, aka. Rahmat. Haqiqiy muxlis mana shunday bo'ladi. Xo'sh, qani ukamiz, kimga topshiramiz televizorni? Qarsaklar sizlar ostida. O'rnidan turgan ukamiz, marhamat, o'zingiz topshirishingizni so'raymiz. Kimning g'olibimiz sovg'ani yana bir ajoyib muxlisimizga inom etyaptilar. Hey! Qarsaklar azizlar. Bunday saxiylik, bunday bag'rikenglik albatta bizni o'zbek o'g'lonlarga, o'zbek xalqimizga mos, munosib Qilichbek yonlarga yo'l olyaptilar azizlar. Gulroz qarsaklar bilan, davomli qarsaklar bilan olqishlab turamiz. Bugun Nilufarxon konsert dasturi kutilmagan, kutilmagan hodisalarga boy bo'lyapti. Hayajonli voqealarga boy bo'lyapti. O'rnimizdan tik turib qarsak chalishga arzigulik azizlar. Yana bir bor Guldiroz qarsaklar Qilichbek Madaliyev uchun.
Davom etamiz. Marhamat, mana shunday ko'tarinki kayfiyatda konsert dasturi davom etadi. Farg'onamning parivashlari, ey jonimning qarindoshlari. Farg'onamning parivashlari, ey jonimning qarindoshlari. Bo'yningizga barvarat bo'lsin, marjon marjon qizim yoshlari. Muhabbatdan aytib qo'la, bu aşk ustiksiz bilan. Muhabbatdan aytib qo'la, bu aşk ustiksiz bilan. Bir kechada tashladim ketdim, aytay endi qaysi yuz bilan. O'zbegim raqs ansambli qizlari yaxshi o'ynashyapti. Rahmat. Boringlar. Jilos bor sochlaridan mehrimiz ko'z yoshlarida, jilos bor sochlarida, mehrimiz ko'z yoshlarida, parvonamiz qoshlarida, bilarmikan malika qiz, bilarmikan, parvonamiz qoshlarida, bilarmikan malika qiz, bilarmikan, hajrda zor ekanimiz, tunlar bedor ekanimiz, hajrda zor ekanimiz.
mikan malika qiz bilar mikan Ay kim desa kim deydiler Dünyada yok bahri bütün deydiler
ijtimoiy tarmoqlarda, ya'ni o'sha internetda juda ham ko'p keladigan savollardan bittasi, ya'ni o'zi bir marta ko'ringan sahnada ukangiz nimaga ko'rinmayapti? Nimaga chiqmayapti sahnaga? Nimaga ashula etmayapti yoki nimaga chiqarmayapsiz? Degan savollar o'sha juda ko'p keladigan savollardan bittasi. Ukam o'zi bir marta sahnaga chiqqan, ya'ni o'sha 2010-yildagi konsertimizda u paytda hali maktabda o'qirdi. Undan keyin bir muddat qo'shiqchi bo'lishga qiziqdi. Yana keyin o'spirin yigitlar tez-tez o'zgarib turadi-yu. Keyin yana keyin boshqa sohaga qiziqdi. Xullas bugungi kunga kelib ukam bir yaxshi insonni oldida yurib shogirdlikka tushgan. Xudo xolasa yaxshi niyatim. Hali vaqt kelib san'at sohasida bo'lmasa-da ko'p insonlarga, ko'pchilikka naftiga degan, foydasi tegadigan yaxshi yigit bo'lsin deb duo qilib qo'yasizlar. Har bir sohada ham baribir ustoz ko'rgan boshqacha. Xudo xolasa yurgan yo'lda qoqinmaydi, yo'lidan adashtirmasin. Ilohim kelajagi porloq bo'lib, yaxshi inson bo'lsin. Nima sohada bo'lsa ham, xoq qo'shiqchi bo'lsin, xoq boshqa kasb egasi bo'lsin, nima bo'lganda ham avvalo yaxshi inson bo'lishini men xohlayman, Xudodan so'rayman shuni. Garchi qo'shiqchilikka hozir o'zini urmagan bo'lsa-da, bugungi dasturimizda iltimos qildim. Billa ukam bilan bitta qo'shiq aytib beraylikmi? Marhamat. Ke. Kechagina ergashlarding, qayga borsam? Bugun beparvosan, hatto men yolvorsam. Yonimda tur, bo'y bastingni ko'ray xardam. Ukam bor deb ko'ksim kirib yuray men ham. Men hech qachon qolmagayman izingizdan. Aslo nari ketmagayman ko'zingizdan. Ne desangiz chiqmagayman so'zingizdan. Goh-goh erkalanib turamanda. Akam bor deb ko'ksim kirib yuramanda. Ukam, ukam jonim, ukam, mana mehribonim, ukam. Ukam, ukam jonim, ukam, o'zing qadrdonim, ukam. Eh, akam, akam, jonim, akam, mana mehribonim, akam. Aka jonim, jonim, akam, o'zingiz qadrdonim, akam. Shoh bo'ling, mayli vazir bo'lay o'zim. Ukajon deng, shu dam hozir bo'lay o'zim. Omadingiz ko'rib qonar ketar ko'zim. Sizda dadam siyratini ko'ramanda. Akam bor deb ko'ksim kirib yuramanda.
ukam ukam canım ukam mana mehribanım ukam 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 canım ukam o'zing qadirdonim ukam eh akam akam canım akam mana mehribanım akam aka canım canım akam o'zingiz qadirdonim akam ilmu hunar egasi bo'l mayli so'ngra ona jonim erkasi bo'l otamizdan qolgan uyning ertasi bo'l kel xotirjam davru davron suray men ham ukam bor deb ko'ksim kirib yuray men ham Aka canım canım akam mana mehribonim akam aka canım canım akam o'zingiz qadirdonim akam oh ukam ukam canım ukam o'zing mehribonim ukam aka canım canım ukam mana qadirdonim ukam Umringlar uzoq bo'lsin. Bu yeng ham o'sib ketdi mandan ey. Ko'z tegmasin. Mayli, uka bo'lsa shunaqa bo'lsin-da, ilohim. Rahmat senga, boringa shukr. Rahmat. Xudo xolasa, ishingni ortsang, muxlislaring chiqib qolsa, iltimos qilamiz, borib berar to'yga ham. Siz borib bermasa, o'zim borib aytib beraveraman. Ilohim, yaxshi. İncığım deganini eshitdinglarmi? Ha? Eshitdinglarmi yo eshitib eshitmaymi? Aniqmi? Aniqmi? Yangi qo'shig'imiz nomini qaranglar. İncığım. Qani marhamat ketdik. Yuraging yulib yolg'izim sizni deb bo'laman desang bu jonim yo'lingga qo'shalgan kulib injig'im bir bora sevaman desang yurakka kirolmas zarratkonlar yonimga kirolmas sira hijronlar qalbimni egallay olmas armonlar injig'im bir bora Sevaman desang, sevaman desang, sevaman desang, injig'im bir bora, sevaman desang, sevaman desang, sevaman desang, injig'im bir bora, sevaman desang. Hey! Hazır abla, hazır! Hop, hop, hop!
İncığım bir bara sevemen desen Sevemen desen, sevemen desen İncığım bir bara sevemen desen Sevemen desen, sevemen desen İncığım bir bara sevemen desen Sevemen desen, sevemen desen İncığım bir bara sevemen desen Sağ olunlar, teşekkür. Şimdi fakat çok çok koşuklar icra kılaman maza kalıp oyun kül gibi olmasa bu meydi. Toy toy dey, bayram bayram dey, kanser kanser dey buluş gerek. Hadi gitti! Şahı merdan yollarge güller yaraşken Yigit kızlar bir birge otlu karaşken Şahı merdan yollarge güller yaraşken Lar bir biriga o'tli qarashgan Sen aytmasan tog'lar aytar, oqlar aytar Qiz bormish oylar undan o'tsin talashgan Shohimardon tog'lariga chiqdim bolajon Zilon-zilon suvlaridan ichdim bolajon Shohimardon tog'lariga chiqdim bolajon Zilon-zilon suvlaridan ichdim bolajon Belim bağlanan
Asrar tuti bilan bag'rim bag'lagan Ishqi ishtasi bilan belim bag'lagan Asrar tuti bilan bag'rim bag'lagan Yetti yildir yo'lab qarab yig'lagan Yetti yildir yo'lab qarab yig'lagan Sana ko'ngil bersa mendi yar yig'lar Sana ko'ngil bersa mendi yar yig'lar Ishva bilan yanıma Kipriklaridan badam Naşlar kadar canıma Yolda kalan haşliyar Ishva bilan yanıma Kipriklaridan badam Naşlar kadar canıma Oynab hassatamiz istasangiz tong otguncha sozatamiz Keling endi lazgi oynab hazatamiz istasangiz tong otguncha sozatamiz Kostümasın, kanı tez rahat etki oynadığı yerler olsa gelip devam edemez.
Afarin, güzel oynadılar. Mazza bizga. Mazza bo'ladi. Xudoga shukrki, har kunimiz tinch bo'lgandan keyin mana shunaqangi bir xohlaganimizda o'zimiz deylik, endi sizlar nomingizdan gapirayapman, yoqtirgan san'atkorimizning konsertiga borsak, ko'nglimiz sig'ib, raqsga tushsak, qo'shiq eshitsak, mazzada albatta, ko'z tegmasin, yurtimizga ko'z tegmasin, tinchligimizga ko'z tegmasin. Men xohlardimki hammani xonadonda faqat yaxshi kunlar bo'lsin, to'ylar bo'lsin, xursandchiliklar bo'lsin. Lekinchi hammanikiga to'yga borib xizmat qilib, inshaalloh men ulguray iloyim. Niyatim xuddi shunaqa. Hammalaringizga to'yga boray, inshaalloh nasib qilsin. Meni necha yilda qancha bilmayman, lekin xudo xolasa doim xizmatingizdaman. Boshingizlar omon bo'lsin, umringizlar uzoq bo'lsin. Davom etamiz. Yillarning yillardan sharhi boshqacha. Kechaning bugundan farqi boshqacha. Rangin bo'yoqlarda chizilgay endi yangi O'zbekiston farqi boshqacha. Biz bosgan bu yo'llar changdir g'ubordi. Yillarda sinaldi millatning sabri. Endi orzularning qanoti bordi. Endi yuksakdadir insonning qadri. Meniki, sizniki, bizniki shu yurt. Ish o'tib borlagan. Yüklər izdən bor gül şəhdən Qalbə olav buğal təzmi kişiyyum
uchun befarq emasman xizmatingda bo'lgim dilrozim bilan shu vatan shu millat orim nomusim ham kuyim ham sozim ovozim bilan men seni tanlayman yangi qomusim meniki sizniki bizniki shu yo'q Umringlar uzoq bo'lsin. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin. Qilichbek Madaliyev.